Nechi pul deyapsiz, aka, bularni? 28 000 so'mdan shular, a, 28 000. Mana. Bugun 8 fevral, haftani yakshanba kuni, 2026 yil mana. Necha yoshga tushadi bu? Shu 2-3 yosh. 3 yoshga tushaveradi, a? 3 yoshga tushar ekan. Bular ham размер i bir xilmi? 2 yosh, 3 yoshda ikkitasi. Ha, 2 yosh, 3 yosh ekan размер i. Buni ham narxi bir xil, a? Bunisichi? Bu ham bir xil. Bunisi ham bir xil ekan. Bu водолазка laringiz nechi puldan? Bular 5000. 5000 so'm mana. Bunisi hammi? Telefon nomeringiz nechi? 99lik. 99lik. 950, 993. 993. 55 90. 55 90 ga telefon qilasizlar. Hozirgi aytgan narxlaringiz donagami, pachkagami? Donaga yo'q bizda. Faqat sizda pachka shu. Blokka sotamiz. Bo'ldi, mana bitta mana shu pachkada nechta? 10 ta. 10 ta. Zo'r. Bitta sotiladi. Eng оптом chilardan ekanda mana. Faqat pachka sotilar ekan. O'ziz ishlab chiqaryapsiz uyda? Bozorni manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bu bozor bo'lyapti. 6 da boshlanib 11 gacha bozor bo'lyapti. Shu vaqtliroq kelaverasizlar.